Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklari tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. Yevropa Ittifoqi O'zbekistonda 4 sohada qo'shma loyihalarni amalga oshiradi. O'zbekiston tashqi ishlar vazirining o'rinbosari G'ayrat Fozilov Yevropa Ittifoqi delegatsiyasi rahbari bilan uchrashdi. Muloqot chog'ida siyosiy, savdo-iqtisodiy va madaniy-gumanitar sohalardagi o'zaro hamkorlikning dolzarb masalalari O'zaro bog'liqlikni mustahkamlash va barqaror rivojlanishga qaratilgan ikki tomonlama va ko'p tomonlama tadbirlarni o'tkazish masalalari muhokama qilindi. Yevropa Ittifoqining Markaziy Osiyo bo'yicha strategiyasi doirasida raqamlashtirish, yashil iqtisodiyot, energetika, atrof-muhit va iqlim o'zgarishi kabi sohalarda qo'shma loyihalarni amalga oshirish muhimligi ta'kidlandi. Turli darajadagi bo'lajak tadbirlarga tayyorgarlik ko'rish va o'tkazish yuzasidan atroflicha fikr almashildi. O'zbekiston va Buyuk Britaniya endilikda mehnat migratsiyasi sohasida hamkorlik qiladi. O'zbekiston tashqi ishlar vaziri vazifasini bajaruvchi Baxtiyor Saidov Buyuk Britaniya elchisini qabul qildi. Uchrashuvda ikki tomonlama munosabatlarning bugungi holati va uni rivojlantirish istiqbollari yuzasidan atroflicha fikr almashildi. Iqtisodiy diplomatiyani faollashtirishdan o'zaro manfaatdorlik bildirildi. Qo'shma sarmoyaviy loyihalarni amalga oshirish hamda o'zaro tovar ayirboshlashni kengaytirish istiqbollari ko'rib chiqildi. Uchrashuv kun tartibidan ta'lim yo'nalishidagi sheriklik va aloqalarni rivojlantirish, mehnat migratsiyasi sohasida hamkorlikni yo'lga qo'yish, madaniy-gumanitar aloqalarni kengaytirish masalalari muhim o'rin oldi. O'zbekistonning yanvar oyidagi byudjet daromadi ma'lum qilindi. Unga ko'ra O'zbekistonning byudjet daromadlari 2023 yil yanvar oyida 14.9 trillion so'mni tashkil etgan. Bu haqda Iqtisodiyot va Moliya vazirligi axborot xizmati xabar berdi. Xabarga ko'ra yanvar oyining 1-yarmida davlat byudjeti daromad va xarajatlari o'rtasidagi salbiy farq oyining 1-haftasi davomida ish haqi, pensiya va ijtimoiy nafaqalarni to'liq moliyalashtirish hamda yil boshida byudjet tushumlarining kam bo'lishi bilan izohlanadi. Yanvar oyida mamlakatimizda havo haroratining keskin sovib ketishi hamda energiya resurslariga talabning keskin oshishi tufayli xo'jalik yurituvchi subyektlarga tabiiy gaz va elektr energiyasi yetkazib berishdagi uzilishlar ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish hajmlariga salbiy ta'sir qildi. Ma'lum qilinishicha, byudjet daromadlari 2022 yilning yanvar oyida 13.4 trillion so'mni tashkil qilgan bo'lsa, 2023 yil yanvarida esa 14.9 trillion so'mni tashkil qilgan. Soliq qarzdorligi oshmagan taqdirda daromadlar o'sish sur'atining yuqoriroq bo'lishi kutilgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Turkiya Respublikasining O'zbekistondagi elchixonasiga bordi. Ma'lumki, 6 fevral kuni Turkiyaning janubiy sharqiy manzillarida yuz bergan kuchli zilzilalar vayronkorligi bilan butun dunyoni lajzaga soldi. O'zbek xalqi ham ofat oqibatlarini qalbiga yaqin olib, chuqur qayg'u va hamdardlik hissini tuydi. Davlat rahbari o'sha kuniyoq qardosh Turkiya xalqiga va prezident Rajab Toyyib Erdo'g'onga hamdardlik bildirgan edi. Zilzila oqibatlarini bartaraf etishda ko'maklashish uchun O'zbekistondan bir necha guruh qutqaruvchilar Turkiyaga yuborildi. Shuningdek, gumanitar yordam yuklari muntazam jo'natilib turilibdi. Prezident Mirziyoyev Turkiya Respublikasining O'zbekistondagi elchixonasiga borib, qardosh xalqqa yana bir bor hamdardlik bildirdi. O'zbek va turk xalqlari yaxshi yu yomon kunlarda hamisha birga bo'lgan, bir-birini qo'llab-quvvatlagan. Bu do'stlik, qardoshlik va o'zaro yelkadoshlik hozirgiday og'ir kunlarda yanada bilinadi. Prezident Mirziyoyev O'zbekiston barcha zarur yordamga tayyorligini bildirgan. Elchixonada ochilgan hamdardlik kitobiga tasalli so'zlarini yozib qoldirgan. Sirdaryolik 99 yoshli onaxon nafaqa pullarini Turkiyadagi zilziladan jabrlanganlarga yordam tariqasida yubordi. Bu haqda Zulayho Aya Ismoilovaning o'zi video murojaatida ma'lum qilgan. Sirdaryo viloyatining Xovos tumanida yashovchi Zulayho Aya Ismoilova ayni kunda 99 yoshda. 9 nafar farzandning onasi, nevara, chevara hamda evaralarning sevimli buvisi, 1 darajali mehnat faxrisi bo'lgani uchun davlatdan 4,5 million so'm miqdorda nafaqa oladi. Turkiya xalqi boshiga og'ir ish tushibdi. Ularga juda ham ichim achidi. Shunga nafaqamdan orttirgan pullarimni Turkiyadagi zilziladan jabrlanganlarga yuboryapman. Sal bo'lsa-da yordamim tegsa xursand bo'lardim. Alloh ularning mushkulini oson qilsin, deydi onaxon. Shuningdek, xabarga ko'ra onaxon va uning yaqinlari Turkiya xalqiga yordam tariqasida 20 million so'm miqdordagi mablag'ni xayriya jamg'armasiga topshirgan.
Deyarli bir yillik urushda NATO'ning 30-ta ittifoqchisi Ukrainaga misli ko'rilmagan yordam ko'rsatdi. Bu haqda Shimoliy Atlantika alyansi bosh kotibi ma'lum qilgan. Uning so'zlariga ko'ra, Qo'shma Shtatlar eng yirik ittifoqchi sifatida ajralmas rol o'ynamoqda. Yevropadagi ittifoqchilar va Kanada ham yordamni kuchaytirgan. Ular birgalikda tanklar, ilg'or havo mudofaa tizimlari va boshqa harbiy texnikalar bilan ta'minlab, barcha yordamning yarmidan ko'pini ko'rsatishdi, dedi u. Bundan tashqari, Yevropa davlatlari qari 5 milyon Ukraynalik qochqinni qabul qilgan. Misli ko'rilmagan sanksiyalar kiritgan va Rossiya gazi va neftidan bosh tortmoqda. Kotibning fikricha, bunday harakatlar Yevropa va Shimoliy Amerika yelkama-yelka turganda qanchalik ko'p ish qila olishini namoyish etadi. U Rossiyaning g'alabasi Ukraina uchun fojia bo'lishi, shuningdek butun Shimoliy Atlantika ittifoqi uchun ham xavf tug'dirishi haqida ogohlantirgan. Bu yil Yevropada eng iliq yanvar oyi kuzatildi. Kutilmagan yuqori harorat Yevropada yanvar kuzatuv tarixidagi 3-chi eng iliq oy bo'ldi, deyiladi Yevroittifoqning yerni kuzatish bo'yicha maxsus dasturi e'lon qilgan xabarda. Unga ko'ra, Yevropaning katta qismida, jumladan Balqonda va Sharqiy Yevropada havo harorati o'rtachadan yuqori bo'lgan. Bundan tashqari, haroratning ko'tarilishi AQSh sharqida, Kanada va Meksikada hamda Rossiya g'arbida ham kuzatilgan. Shunga qaramay, Sibirda harorat o'rtacha past bo'lgani qayd etilgan. Shuningdek, Afg'oniston, Pokiston va unga qo'shni bo'lgan mamlakatlar hamda Avstraliyada ham harorat pasaygani kuzatilgan. Tashkilotning yozishicha, qayd etilgan mazkur harorat sayyoramizning ko'plab hududlarida iqlim o'zgarishi bilan bog'liq va bu ham kelajakdagi kutilmagan holatlardan ogohlantirish hisoblanadi. Amerikaning Boeing samolyot ishlab chiqaruvchi kompaniyasi 2023 yilda 2000 ga yaqin xodimini ishdan bo'shatishni rejalashtirmoqda. Xabarga ko'ra, ishdan bo'shatishlar birinchi navbatda moliya bo'limi va kadrlar bo'limi xodimlariga taalluqlidir. Ishdan bo'shatilganlarning ba'zi funksiyalari Hindistondagi tegishli kompaniyaga topshirilishi kutilmoqda. Kompaniyaning aloqa bo'yicha katta direktori bo'lajak o'zgarishlarni ish jarayonini optimallashtirish deb tushuntirgan. Vaqt o'tishi bilan ba'zi bo'limlarimiz ancha kattalashdi va bu kengayish bilan ularning ishini samarasiz qiladigan byurokratiya paydo bo'ladi, dedi direktor. Bundan tashqari, kompaniya xodimlarning 10%ini kam ishlayotganlar sifatida tasniflash uchun yillik xodimlarning ish faoliyatini baholashni tayyorlaydigan menejerlarga talablar qo'ygan. Eslatib o'tamiz, avvalroq tibbiy asbob-uskunalar va maishiy texnika bozorida jahon yetakchisi bo'lgan Royal Philips kompaniyasi 6000 xodimini qisqartirish haqida xabar berilgan edi. Kompaniya 2025 yilgacha ishdan bo'shatish jarayonini yakunlashni rejalashtirmoqda. Turkiyada prezident Recep Tayyip Erdoğan hukumatini minglab odamlarning hayotiga zomin bo'lgan zilzilalarga sust rasmiy munosabat bildirgani uchun ommaviy tanqid qilishganidan keyin Twitterga kirish cheklandi. Xabarga ko'ra, real vaqt rejimidagi tarmoq ma'lumotlari Turkiyada Twitter cheklanganligini ko'rsatmoqda. Aholi bir qator halokatli zilzilalardan so'ng yirik internet provayderlar xizmatlariga tayanishini boshlaganda, ushbu internet provayder uchun filtrlash qo'llanilmoqda. Turkiya aholisi hozirda 3 ta yirik internet provayderdan 2-tasi orqali Twitterga kira olmaydi. 3-uncisi esa hozircha Twitterga sekinroq kirish imkonini bermoqda. Shuningdek, hukumat Twitterdagi taqiq haqida rasman e'lon qilmagan va izoh bermagan. Ammo avval ham hukumat tabiiy ofatlar, teraktlar va norozilik namoyishlaridan keyin ijtimoiy tarmoqlarga kirishni cheklab qo'ygan edi. Mutaxassislar, siyosatchilar va aholi bu taqiqni tanqid qilib, Twitter omon qolganlar va qurbonlarni qidirayotgan ko'plab odamlar, shuningdek mahalliy va milliy yordam kompaniyalari uchun asosiy aloqa manbai ekanligini ta'kidlagan. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti chaqaloqlarga qo'shimcha ozuqa berishga qat'iy qarshi chiqmoqda. Tashkilot ekspertlari chaqaloqlar qo'shimcha ozuqasi ishlab chiqaruvchi kompaniyalar tomonidan qo'llaniladigan marketing usullarini tajovuzkor deb atagan va iste'molchilarni chalg'itishi mumkin bo'lgan har qanday bayonotlarni bostirishga chaqirgan. Tashkilot mutaxassislarining fikricha, yangi tug'ilgan chaqaloqlarni ona suti bilan oziqlantirish energiya va muhim ozuqa moddalari bilan ta'minlaydi. Infeksiyalar xavfini kamaytiradi va ba'zi ma'lumotlarga ko'ra, uzoq muddatda semirish va surunkali kasalliklarning oldini olishga yordam beradi. Tashkilot 6 oygacha bo'lgan chaqaloqlarni faqat ko'krak suti bilan boqishini qat'iy tavsiya qiladi va chaqaloqlar qo'shimcha ozuqasi agressiv marketingi bugungi kungacha davom etayotganligini qo'shimcha qilgan. Tahlillarga ko'ra, bu mahsulotlarni sotishdan olinadigan foyda yiliga 55 milliard dollarga yetadi.
Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr omon bo'ling.